To'y sezonlari boshlandi. To'yga borgan paytingizda nima to'yana qilishni bilmayapsiz. Men sizga zo'r maslahat beraman. Eng zo'r to'yana bu albatta gilam. Hozirgi kunda bularda 50% chegirma asosida gilamlar sotilyapti. Assortimentlar juda ham ko'p. Kelasiz, xohlasangiz qaysidir gilamni xarid qilsangiz, mana shu yerdan kovriklardan bittasini sizga sovg'a tariqasida berishar ekan. To'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, men bularni profillarini отметка qilib qo'yaman, telefon raqamlarini ham qoldiraman. Joylashgan joylarini Telegram kanalimizda lokatsiyalari bor. Olim polvondagi Sergelidan ipodromga qarab ketaverishda chap qo'lda. Agar ipodromdan Sergeliga qarab ketganingizda o'ng qo'lda joylashgan. Assortimentlari juda ham ko'p. Gilamlari haqiqiy Turkiya mahsulot. Mana qarang, juda ham go'zal. To'yinaga вообще zo'r. Borsangiz, obro'yingizni ham oshirib yuboradi. Kelasiz, xohlaganingizni tanlab olasiz. Chegirma asosida xarid qilib ketishingiz mumkin. Ulgurib qoling. Chegaralangan vaqt. Bugun, erta, indin 3 kun mobaynida скидка asosida xarid qilib qoling. Ulgurib qolinglar, maslahatim. Telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilasiz, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Profillarga o'tib olsangiz, Instagram orqali ma'lumot ham berishadi. Mani kuzatishda davom etinglar. Mana shu videoni yaqinda to'y boshlagan tanishingizga yuborib qo'ying.